siz bilan kino haqida gaplashmoqchi edim o'zi film sizga fikr berish kerak emasda g'oya berish kerak emas asosan emotsiya berish kerak siz kinolaringizni olayotganingizda byudjet taxminan qanaqa o'zbekistonda bir yilda taxminan o'nta filmga pul ajratilardi qaysidir filmlar masalan bir milliardga olinadi qaysidir filmlar ellik milliardga oltmish milliardga yuz milliardga olinadi gaydayni ko'rasizmi o'zi ha eski kinolar shunaqa sifatli olinganmi yoki bu nostalgiya debmi martin ar kino deganda digende... nimani nazarda tutasiz interstellar eng In. великий film apиis kino olganingizdan keyin ki, nimadan pul topasiz yo borib konterstra o'ynardik yo kinoga tushardikda <laughs> samir nasariy bilan uh -huh. reklama man sizga ism familiya beraman siz там ikkita gap bilan ikkita so'z bilan ta'rifbitta so'z ham bo'lishi mumkinmi anime degan janr bor корабль призрак layk like bosishni поделиться qilishni va kommentariy yozishni unutmanglar sarvar aka karimov uh, rejissyor kelganingiz uchun rahmat chaqirganinglar uh, <laughs> uchun <genilu> rahmat bundan <laughs> no oldin qiziq qiziq gaplarni gapirdik lekin mayli u efirga kirmaydi uh, siz bilan kino haqida gaplashmoqchi edim uh, boshida abstraktni savolni bermoqchiman mana o'zi ko'chada odamlar rejissyorlar borligini biladi ism familiyasi bo'yicha biladi lekin shaxsan ko'plarni tanimaydida odamlarda bundoq kelib rejissyorga kino haqida savol bergani imkoniyati <laughs> yo'q keyin masalan fa fa faqat bizda emas ko'p joylarda butun dunyoda bo'lsa kerak odamlar yaxshi kinoni yomon kinodan ajratishni ko'plari bilmaydi kimdir rostdan tushunadi ha mana shu zo'r kino man bunga ko'p pul ketqazgan bo'lsa ham baribir govno kino deb tushunadi mana masalan internetga kino ko'rgan kirganingizda kommentariyalarni o'qiz birinchi bo'lib rostdan yeah. kino mana shu kinoni ko'rgan vaqtimni ketkazsammikan deb komentariyalarni o'qib chiqasiz birinchi ko'proq bo'lsa ijobiy komentariyalar ko'proq bo'lsa ko'rasiz lekin bir xilda ellikka ellik illi bo'lib qoladi ba'zilar umuman vaqtinglarni ketqazmanglar mусоr kino deydi ba'zilar zo'r kino mazza qilib ko'rdim vaqt bilinmasdan o'tib ketdi deydi shu payt o'ylanib qolaman qanaqa qilib odamlar yaxshi kinoni yomon kinodan ajratadi shu fikringiz qanaqa endi bilasizmi o'zi umuman olganda yaxshi kino yomon kino odam ajratishi bu ko'p narsa shu odamni o'zini shaxsiy didiga bog'liqda bu xuddi qaysi ovqatni yaxshi ko'rasan degandek qaysi oshni yaxshi ko'rasan bizda hech qachon tugamaydigan savol borku shunga o'xshab to'g'ri lekin obyektivniy sabablarga ko'ra qaysidir filmni yaxshi kino deb qaysidir filmni yomon kino deb aytish mumkin bu endi qanaqa ijodkorlar agar ishiga халтурный yondashgan bo'lsa u sizni budjetingizga ham boshqasiga ham bog'liq emasda masalan man черный adamni ko'rdim byudjeti adashmasam ikki yuz millionar atrofida lekin прям халтурный kinoda hech kim u yerda yuragini qalbini bag'ishlamaganda shunchaki tez tez olib tashlab tez tez chiqarish kerak bo'lgan piar piar qilish kerak bo'lgan u bo'lgan bu bo'lgan va oqibatda siz ko'rasizda va tomoshabin sifatida sizda film hech qanaqa o'tklik yaratmaydi yuragingizda eslab qolmaysiz eslab ham qolmaysiz ko'rasiz unutib yuborasiz agar mayli hamma kinoni ham eslab qolib har bitta kino odamni shaxs sifatida o'zgartirish shart emas shunaqa kinolar bo'ladi mana ko'rasiz eslab qolmaysiz unutib unutiyborasiz lekin o'sha paytda hech bo'lmasa mazza qilib ko'rasizda o'sha attraksionni kerak bo'lsa mazza qilib ko'rasiz qanaqadir mana forsajni hamma qismlari ham yomon emas hamma qismlari ham zo'r emas oxirgi qismi uncha yoqmadiyu lekin undan oldingi mana bu yettinchi sakkizinchi seriyalarchi чисто attraksion darajasida ko'rardimda nima haqida bo'lganini eslab qolmasam qanaqadir sahnalar esimda qolardida shu podvodniy лодка нi moshina kelib urgani masalan esimda qolgan qo'li bilan moshinani itarib yuboradi bir payt yoki n katta seyfni o'g'irlabchiqishardiyu uh, uh, uni moshina ko'chada yurardi mana o'sha sahnalari esimda qolganda film attraksion sifatida ham yaxshi endi chunki nimaga bu filmlarga baribir ozgina mehr berilgan a bir xil kinolar bo'ladi прям халтурна qilingan bo'ladi hech kim mehr bermagan me bo'ladi va oqibatda juda yomon film chiqadi endi buni uh, bundan tashqari bu endi obyektivni sabablari haqida gapirdim bundan tashqari ko'p holatda siz uh, muayyan bir filmni qayerda qanaqa ahvolda ko'rganingizga bog'liq nechi yoshligingizda ko'rganingizga bog'liq bu uh, deylik mana kichkinaligingizda sizga biror bir uh, klassik filmni qo'yib berishsa yoqmasligi mumkinda nimaзdeysizda xuddi maktabda majburlab sizni o'tgan kunlari o'qitgand o'zi beshinchi sinf bolasisanda u yerda qo'sh xotinlik muammolari mamlakatdagi siyosiy ijtimoiy o'zgarishlar iskilik va yengillik o'rtasidagi janglar u i tushunasan san bir yettinchi sakkizinchi sinfda o'qiyotgan bola miyada u narsalar bo'lmaydida uh, majburlab o'qitib o'sha kitobni prelestini yo'qotib qo'yganda odamlar undan ko'ra sal yoshi kattaroq bo'lganda bir yigirma yigirma besh yoshdami o'ttiz yoshdami o'qisa ancha boshqacha ta'sir qilgan bo'lardi kinoda ham shu narsa borda qachon qanaqa paytga ko'rganingizga ham bog'liq shuning uchun bir xil filmlar bo'ladi umuman odamlarga yoqmasa ham sizga aynan yoqadi chunki sizga o'sha paytda shu qalbingizga kerak bo'lganda shu emotsiyalar va bu film sizga shu emotsiyalarni bera olgan bo'ladi o'zi film sizga fikr berishi kerak emasda g'oya berishi kerak emas asosan emotsiya berishi kerak ужas kino ko'rasizmi juda yam kam man masalan yaxshi ko'ramanda bir xillarda o'tiraman ужас kino ko'rgim keladi ko'raman chunki o'sha эмоцияlar menga qanaqadir kerak bo'ladida shu qanaqadir bir sirlilik bir nimalar o'shaning uchun masalan man u filmga yuqoriroq baho berishim mumkin kimdir ужес kino ko'rmaydigan bo'lsa e man unaqa kino ko'rolaman ajinilar bor ekan deydi сразу yomon deydi ko'rolmadim deydi keyin yoshga ham bog'liq masalan mani eng sevimli filmlarimdan bittasi man aytaman bir A... ko'pirtirishsiz aytyapman ming marta ko'rganman taxminan yянки degan kino bor ikkita kachokmi ha ikkita kachok <laughs> bo'ladi hasan husan egizek ikkita bolaga anaqa enagalik qilishadi у video kassetasi bo'lardida mani mm -hmm. uyimda трудный ребенок bilan o'sha nyanki <laughs> yo y трудный ребеноk bir ikki alohida bitta kassetada bo'lardi unda nyanki bilan bebia прогулка borku ana ko'chaga chiqib ketib qoladi bitta yosh bola o'zi ikkalasi bittada bo'lardida o'sha yankinichi mana man, man paytimda endi youtube u yoq buyoq bo'lmagan kabel televideniyasidan oldingi paytlar hattoki nikolodion kanali ham bo'lmagan paytlarni deb man ham kichkinaligimda o'sha kinoni ko'rardim keyin boshiga aylantirardim keyin yana bir marta ko'rardim keyin yana boshiga aylantirardim keyin yana bir marta ko'rardim mana yozgi kanikulda kuniga uc martalab to'rt martalab ko'rardimd va bu narsa bir necha yil davom etgan o'sha kichkinaligimda kasseta ham kam bo'lganda u payt masalan ming marta ko'rganmanda shu kinoima juda yaxshi ko'raman agar hozir masalan ko'rsam o'n besh mintini ham ko'rolmayman o'chirib qo'ygan bo'lardim agar birinchi marta hozirgi yoshimda ko'rsam shu ham kino kinomi deyishi mumkin edi lekin o'sha paytda o'sha yoshimda o'sha mani egallab turgan bir informatsion muhitda o'sha film manga xuddi bir xazinadek bo'lganda rosa yaxshi ko'raman mana shunaqa joylari ham borda mana черный адамmi qora adammi byudjeti rostdan ham katta kino ba'zi kinolarni masalan byudjeti kichkina lekin baribir yaxshi bo'lib chiqadi mana byudjet qo'yilganda bu nima deydi nimaga asosan ta'sir qiladi mana hop spetsifektlarga ta'sir qiladi byudjet kamligi там masalan yulduzlarni chaqira chaqirolmaydi yana nimalarga ta'sir qiladiki va qanaqadir muhim qismlari bormi shu byudjetni kinoni sifatiga ta'sir qiladigan ha har doim aytaman to'g'ri yaxshi san'at asarida har doim pul birinchi o'rinda turismaydi deyishadiku masalan buyuk musiqani deylik kambag'al bir kompozitor ham yaratishi mumkin deyiladiu de. to'g'ri buyuk romanni kambag'al puli yo'q yozuvchi yozishi mumkin deb ichidagi dardlardan kelib chiqibdi lekin filmni xohlaysizmi yo'qmi baribir juda katta narsa byudjetga bog'liq pulga bog'liq chunki kino o'zi eng qimmat san'at turida u yerda oddiy mana bitta kadr olish uchun ham kadr orqasida bir ellikta odam kamida ishlayotgan mm -hmm. bo'lishi kerakda u har bitta ellikta kelgan odamga siz pul berishingiz kerak to'g'rimi teginga yo'q hech kim texnika bor o'sha pulga bog'liq qimmatroqga yaxshiroq texnika olasiz puliz kamroq bo'lsa oddiyroq texnika ishlatasiz masalan hozir mana bunaqa fotoapparatlar turibdi endi faraz qiling byudjetingiz o'n barovar ko'p bo'lganda siz ham ari kamera qo'yib unda o'shab turgan masalan keyin ijodkorlarga ham bog'liq masalan puliz bo'lsa yaxshi ishini yaxshiroq biladigan ijodkorni chaqirasiz puliz kamroq bo'lsa sal debyutantlarni qidirib qolasiz faqatgina aktyorlarga bog'liq emasda bu narsa masalan opeatorlarni ichida ham qimmat operator va arzonroq pulga ishlaydigan operator bor rasmlarni orasida ham xuddi shunaqa montajor yoki yoki studiya ovoz yozdirgani boradigan bo'lsangiz juda ko'p narsa byudjetga bog'liq lekin bundan oldin aytganimdek eng asosiy hal qiladigan narsa bu faqat v faqat byudjet katta pul bo'lsa zo'r kino bo'ladi kam pul bo'lsa yomon kino bo'ladi degan narsa emas siz o'zinizda o'sha bor pulni oldindan o'ylab mana nechi puliniz borligini bilib o'sha pul doirasida taqsimlaysiz ha taqsimlash mumkin bo'lgan o'zi bir историяni tanlashingiz kerakda o'zi bir million pulingiz bo'lsa тражи galaktika olaman demaysizu to'g'ri to'g'ri straji galaktika olish uchun bir yu ellik million pulingiz bo'ishi kerakda mana qarang strajи galaktikani eslaganimiz taxminan budjeti bir xil adimniki mm -hmm. balki undan ham ko'proqdir mm -hmm. lekin стражjи gaлактикani rejissor yuragini berganda р hech kim bilmaydigan to'rtta personajni olib buni dunyo miqyosida fenomen darajasiga olib chiqa oldida masalan boshqa betmenlarni supermenlarni там xalqlarni tanirdingizku lekin страjа галaktikadagi gerolarni oldin bilmagansiz pyam ikkinchi darajali qahramonlarni olib turib fenomen darajasiga olib chiqb oldi nimaga chunki yuragini berganda o'sha kinoga jeyms gan yaxshi rejissyorda bizada o'zbekistondachi mana kinolar olinayotganda taxminan byudjeti normalniy kino там ahad qayum kinolari emas masalan siz kinolarinizni olayotganinizda byudjet taxminan qanaqa o'zbekistonda kino o'ish uchun bizada uzoq payt e, umuman kinomizni ishlash bar bar sistemasi baribir sovet ishlash sistemasi bo'yicha qolgandida sovet paytida qanaqa bo'lardi man a yani bir yilda <coughs> taxminan o'nta filmga pul ajratilardi e, mm -hmm. va ularni bir qanaqadir оpreдdeleнный byudjeti bo'lgan o'sha byudjetdan ko'tarilib ketishi kerak emas bo'lgan bu narsani tipovoy smeta deb aytishgan o'sha tipovoy smeta типовой meта deb aytishardi ya'ni man ishlaganimda uh, ikki ming o'n ikkinchi yilda har holda o'sha uh, sistema bo'yicha ishlanardi birinchi filmni olganimda serli qalpoqchani olganda shu tipovoy smeta bo'yicha bir taxminan yetti yuz sakkiz yuz million atrofida pul berilardi so'mda mm -hmm. endi bu ikki ming o'n bir ikki ming o'n ikkinchi yilda qanaqa uh, kino olsangiz ham shu pulni ichida olishingiz kerak edi o'ziga yarasha qiyinchiliklar olib kelardi bu narsani ayniqsa masalan bolalar kinosida вообsще qiyin edi chunki katta aktyor bilan bir ikkita uchta dublda chiqaradigan narsangiz yosh bola bilan o'nta o'n beshta dubl qilishingiz kerakda тем более manda kompyuterniy grafika bo'lgan birinchi marta o'zbek film studiyasida olingan filmnir ichida bir tashqariga chiqarib yaxshiroq bir grafika qilmoqchi bo'lganmizda tashqaridagi studiyaga chunki undan oldingi filmlarda shu o'zbek filmni o'zida montajyorlar <laughs> qilishardida u просто переход bo'ladiku muny tursin yo'q <laughs> bo'lib qoladigan shunaqa perexod darajasida bo'lganda ya'ni pul yetmagan lekin amal taqal qilib olganmiz shu bir yetti yuz millionlar bo'lardi keyin u yillar o'tib inflyatsiya hisobiga ko'tarilib ko'tarilib borgan va masalan sarqoma dilbarimni olganimda ikki ming o'n sakkizinchi yilda o'rtacha bir yarim milliardlar atroida bo'lardi manikinoi shunda o'zbekkino tomonidan bir milliard ikki yuz million berilgan qolganini qirg'iziston tomonidan berilgan общий bir shu ikki yuz ming dollar atrofida bo'lgan keyin mana oxirgi uch to'rt yilda bu narsa o'zgardi o'sha smeta mm degan narsa yo'qoldi va hozir -hmm. har bitta filmni o'zidan kelib chiqib nechi pul byudjet bo'lishi hal bo'lyapti shuning uchun qaysidir filmlar masalan bir milliardga olinadi qaysidir filmlar ellik milliardga oltmish milliardga yuz milliardga olinadi mana mana shunaqa bo'lib yotibdi <coughs> mana <coughs> <coughs> siz rejissyorsiz shu kinolarni man juda yam yaqin o'rtog'im bor u ham rejissyorga o'qiydi nyu york film akademiyada i manga tushuntirib bergan unaqa uh, rejissyorga o'qish degan narsa yo'q o'zi uh -huh. bunaqa maktablarda masalan ssenariy st sohasini o'rganib chiqasan montaj sohasini o'rganib chiqasan operatorskiy sohani o'rganib chiqasande hamma mana shuman kinoni tashkil qiladigan instrumentlarni tushunib bo'lganingdan keyin dirijyorga o'xshab boshqarasandeb mana shu rejissyorchilik deyiladi deb tushuntirib bergan kinolar olingandan keyin shu rejissyorni ismi birinchi bo'lib chiqadiku lekin baribir masalan ssenariyni ssenaristlar yozadi там montajda ham o'zi nimadir qo'shib beradi montajyorlar faqat rejissyorni nomi birinchi bo'lib turishi bu qanchalik to'g'ri va to'g'rimi o'zi endi birinchi bo'lib turishi bu siz gollivud sistemasini aytyapsiz masalan sovet sistemasida avtor ssenariyi birinchi chiqqan hmm. va bizada ham uzoq uzoq paytgacha birinchi bo'lib avtor senariy yozilardi chunki hmm. eng birinchi so'z paydo bo'ldi shu so'z paydo bo'lgandan keyin film paydo bo'ldi degan yani, logikadan kelib chiqib avtor senariy birinchi yozilardi gollivud sistemasida a ko'pincha rejissyor birinchi yoziladi yoki eng oxirida eng главный qilib rejissyor yoziladi endi mana do'stingiz judayam to'g'ri o'zi uz aytibdi o'zi mana mana shu rejissyorga o'qitishni to'g'ri yo'li man ham mana shunaqa bo'ladi deb hisoblayman bizada sal boshqacharoq o'rgatilinadi afsuski balki shuning uchun ham o'ziga yarasha muammolar bordir lekin aytmoqchi bo'lganim mana dirijyorga qiyoslagan ham bu eng to'g'ri qiyoslav o'zi aslida rejissyorni kasbiga eng yaqin o'zi derissyor rejissyor dirijyor otaham o'xshaydik chunki oldindan bitta gap bo'lardi mana o'qituvchimiz bizga dars berganda shovkat mahbudov o'qiganmanda man sardor ostona filmlarini rejissyori teleseriallari borku sardorn ko'rganisizmi yo'qmi harbiylar haqida e, dokumentalist bo'lganlar juda judayam ko'p orol mavzusida dokumentalьnыy filmlar olganlar shovkat aka darsga kirganda aytganlarda mana aktyor o'zini bilib bilib rolini o'ynasa ssenariy oldindan yozilgan bo'lsa operator o'zi bilib bilib kamerasini qo'ysa rejissyor nima ish qiladi o'zi shunda nima deb o'ylaysanlar deganlarda shunda biz rostdan o'ylaib qolganmiz birinchi kursimizda o'zi rostdan nima ish qilar ekan rejissyor keyinchalik vaqt o'tgandan keyin tushunganmiz что har bir kasb egasi baribir o'zini qilishi kerak bo'lgan ishini qiladi mana grimyor условно faqat grimini qiladi operator faqat shu syomkasini qiladi aktyor faqat o'zini rolinigini biladi qolgan umuman ssenariyni o'qimagan bo'lishi ham mumkin faqat o'zini liniyasini o'qib chiqqan bo'lishi mumkin shularni hammasini alohida komponentlarni yig'ib bitta uyg'un musiqa yaratadigan odam obrazni qilib keytdigan bo'lsak bu rejissyor mm -hmm. agar rejissyor bo'lmasa xuddi mana zo'r orkestr yig'sangiz hamma o'zi bilan o'zi chalaversa baribir uyg'un muzika yaralmaydiku faqat bo'ladi mm -hmm. rejissyor bilan dirijyorni ishi ozi rostdan ham shunaqa mm -hmm. plyus bizada более ijodiy yondashishingiz mumkin dirijyorga qaraganda dirijor endi faqat undo anaqa qilib turadiku kim baland kim past mund a siz yana o'sha qilayotgan ishga o'zingizni bolaligingizdagi xotiralaringizni o'zingiz yoqtiradigan bir qanaqadir taassurotlarni nimalarnidir qo'shishingiz kerakda вот o'shanda yaxshi rejissyor bo'ladi um, mana eski serial kinolarni tegib qoldingiz shu uh, payt fikr keldi eski kino eski o'zbekcha kinolarni nostalgiya bilan ko'ramizku uh -huh. yoqadi bizaga uh, там masalan osmondagi bolalar там uh, mahalladagi duv duv boshidan ko'raversangiz ham ko'raverasiz как uh -huh. uh, sovetskiy kinolarga o'xshab har yangi yil sovetskiy kinolarni ko'rganingizdek bularni ham ko'rgisi kelaveradi gaydayni ko'rasizmi o'zi ha shu hozirgi kinolar u eski kinolar shunaqa sifatli olinganmi yoki bu nostalgiya debmi ellik ellik birinchidan siz hozir mana aytayotgan kinolarni o'zi o'tirib bundoq sanasangiz bir o'n beshta filmmiz o'n o'n beshta filmni sanaysizda vaholanki o'zbek kinosi bir ming to'qqiz yuz yigirma to'rtinchi yigirma beshinchi yildan beri mavjud Ba deyarli har yil sovet tuzumi paytida ham bir yilda bir o'ntacha film olinganda shularni ichida eng yaxshilarigina bizani paytimizgacha yetib kelgan mm -hmm. o'sha so, masalan mahalla hududiga o'zini yilini eng yaxshi filmi bo'lgan to'ylar muborak o'zini yilini eng yaxshi filmi bo'lgan undan tasqari yan to'qqizta film bo'lgan просто ular tarixdan unutilganda mana eng zo'rlari yetib kelgan bu birinchisi haqiqatdan ularni sifati balandligi ikkinchisi baribir nostalgiya ham bor chunki e, u sizga bir siz bolaligingizda ko'rgansizda shu bolaligingiz baribir sizni eng baxtli onlaringiz shu kinoni ko'rganda baribir xohlaysizmi yo'qmi emotsionalni shu bolaligingizga qaytasiz yoki ota onangiz o'zini yoshligini eslaydi mana masalan mani dadam rahmatli juda yam bobbi filmini yaxshi ko'rardilarda chunki v y kichkinaligimda borib bobbi kal tyupkada chiqib qolganda butun kinoteatr baqirib yuborardi deydilarda o'sha baribir o'sha narsa bobbi chiqqanda eslasalar kerak bo'lgan bo'lsa kerak derdia endi mana bunaqa savol bor mana masalan Um, ism familiyani aytishim to'g'ri keladi osmondagi bolalar shu uh, birinchisini hamma rostdan ham nostalgiya bilan ko'radi bu bir и rostdan ham yaxshi olingandek osmondagi bolalar uh, oxirgisi chiqdi uh -huh. youtubeda nega bunaqa yomon olingan nima deb o'ylaysiz masalan mana o'zim ko'rayotganimda tam hattoki ovoz ham odamni labiga to'g'ri kelmayaptida ba'zi joylarida replikalar ham qanaqadir mantig'i yo'q yoki masalan harakatlarni mantig'i yo'q nima bo'lib qolgan yo endija og'ir savol berdingiz xohlasangiz buni прост o'zimga qiziq buni kesib tashlashimiz mumkin ijodini manimcha o'tirib man tahlil qilishga ham bo'ldi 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 b etmasa kerak lekin bitta narsada mana kinoni men ham ko'rdimda kommentariyda odamlar maqtab yozyapti mazza qilib ko'rdik yoshlikni esladik zo'r bo'libdi uni olib kelmaganinglar yomon bo'libdi hamdam o'ynamgan yomon bo'libdi deb to'g'ri aytilyapti orada lekin to'qson foiz odam baxtli o'shanin uchun ko'rdingizmi bu anaqada дело вкуса kimgadir yoqadi kimgadir yoqmaydi lekin odamlar baxtli rejissyorlarda do'st shunaqa narsa bo'ladimi haligi ну сдал выгорел yo'q bo'lishi mumkin har qanaqa kasbda bo'lgandek bo'ladi bu narsa masalan frensis ford kopani oladigan bo'lsak величайший rejissyorlardan bittasi tarixdagi крестный отец бери kino olgan апокалипsis сегодня апокалипс одня это величайший фильм истор kioda oxirgi o'n yil ichida olgan kinolarini ko'rsangiz u ko'p kopadan asar ham qolmaganda bundaq olib qaraysiz umuman boshqacha kinolar olishni bu mojеt o'ziga yoqqandir shunaqa kino olish chunki aka masalan vinniy katta polyalari bor vino ishlab chiqaradilar gektar gektar uzumlarni ekib qo'yganlar hayotlari yaxshi demoqchimanda mm -hmm. lekin shunda ham mana baribir bitta film olyaptilar hozir metropolisman deb nomlanadigan bir yigirma o'ttiz yildan berimi qirq yildan beri hayolida o'ylab yurgan ekan o'sha проект мечты mana shuni olaman bor kuchimni sarflayman deb bir kino olyai может zo'r bo'lar klininstitutni juda hurmat qilaman to'qson uch yoshda hozir mana oxirgi kinosini olyapti bo'ldi charchadim boshqa kino olmayman dedi oxirgi kinoimdedi to'qson uch yoshida ham aka mana manon oxirgi olgan kinolaridan snayperni ko'rdingizmi redli kuper o'ynagan shuni ham bir sakson beshlarda sakson uchlarda oldida qancha tetikda kinoni ko'rsangiz tempi ham baland martin mana masalan qarib sal tempi o'zgarib qoldi man temp tashlab yubordi demayman просто boshqacharoq temda medlenniy skarsez bir поздний skarseza deb balki aytsak bo'lar bu narsani chunki oldingi kinolari mana wolks wall street uch soatlik kino bo'lsa ham tempi baland edida вообще zerikmagansiz а вот молчания уже mundoq bir qariya odami bir suhbatini beryotdia kinosi keyin undan keyin irlandet ham shunaqaroq bo'ldi mana oxirgi kinosi ham anaqa uh, de, nima deydi убийа цветочной луны ham uch yarim soat ancha bir uzun kino иshunaqa uh, sh shunaqa shunaqa hissiyot bor xuddi mana uh, deniro bilan i di bilan o'rtoqku hmm. ular uh, xuddi haligi vaybit qilib просто o'zi uchun kino olishyotgan bo'lishi ham mumkin о почему бы нет он это заслужил это martin skarezida aka agar martin skarsezi bo'lmaganda dunyo kinosi hozirgi ki kunda boshqacha bo'lardi u pryam dunyo kinosiga ta'sir o'tkazgan dunyo kinosini qaysidir ma'noda o'zgartirgan yengillik olib kirgan kam sonli avtorlardan biri unaqa avtorlar juda kamda mana kop shunaqa avtor там spilberg shunaqa avtor kemeron shunaqa ka, lukas как ssenarist sifatida по больше части конечно martin arseze ular pрям agar u odam bo'lmaganda hozirgi ki kino hozirgidek bo'lmasdi yomonroq bo'lardi yaxshiroq ham bo'lmasdi yomonroq ham bo'lardi o'shanig uchun qariganda endi otaxon nchchoygapni eshiinglarda deb mana shunaqa buyuk rejissyorlar masalan uh, skarseze uh, tarantino ularni agar kinolarini sonini hisoblasa unaqa ko'p emasku aslida olgan kinolari mm -hmm. mana shunaqa rejissyorlar noldan boshlaganda nimadan boshlaydi mana birinchidan ularda boshqa sohalardagi ishchilarga o'xshab unaqa yarmarkai bo'lmaydi masalan ekonomistlarmi programmistlarmi o'qigandan keyin institutni bitirayotganda yarmarka boshlanadi haligi har xil kompaniyalar ish taklif qilishni boshlaydi stажерlarni yig'ib olishadi ya'ni ularda sistema qurilgan ko'tarilish sistemasi qurilgan mana hozir o'rtog'imdan ham so'rayman keyin nima qilasan deb so'rayapmanda mm -hmm. hozir o'zida portfolio yig'ishni boshlayapti yaqinda mana besh ming dollargami kino oldi e, lekin bu dunyo qanaqa qanaqa qilib yosh rejissyor buyuk rejissyorgacha hech qanaqa mana shunaqa qurilgan tizimsiz qanaqadir pog'onalar pog'onalarsiz yo'q emas mexanizm bor e, balki bunchalik siz aytgandagidek явный mexanizm bo'lmasa ham bizada ham bor masayam, bu asosan kinofestivallar ko'pincha qanaqa bo'ladi mana aqshda ham har xil festivallar bor bilsangiz mana oskar bu kino kinoнаграждение bu festival emas shuni farqini tushunib olishingiz kerak oskar bu kino kinонаграждение festivallar bo'ladi xalqaro festival kan festivali venetsiya festivali yana bi narsalar borku aqshni o'zida ham mana manaan aqsh haqida gapiradigan bo'lsak o'sha sandens festivali bor toronta festivali bor endi u taronto kanada bo'larmidi yodashdimi işte, mayli ish qilib nima bo'lganda ham o'sha yerdagi katta katta prodyuserlar обязательно yo o'zi yoki o'zini odamlarini yuboradi u yerda siz festivalda mana siz masalan yosh rejissyorsiz bitta film oldingiz filmingizni bitta festivalga заявкаsni yuborasiz o'shanda kelishadi prodyuserlar o'tirib ko'radi agar qaysidir film yaxshi bo'ladigan bo'lsa yoqadigan bo'ladigan bo'lsa keyin u odam bilan aloqaga chiqadi manga qarab yua kegan ukam yomon olmabsan biz sanga pul beramizda mana shuningdi katta kino qilib bersangchi ki, deb so'rashi mumkin bu birinchi variant ikkinchi varianti siz polnimetrajniy film oldingiz va buni sandes festivalida ko'rsatdingiz mana masalan man warner brazersdan kelamanda mundoq ko'ramanda kinoni potensiali borligini что bitta ikkita joylarini to'g'irlab yuborsa sal mehr berorsa pul bo'lishi mumkinligini kelamanda k mana bu sanikimi ha nechchi pulga olgansan a bir million ketgan bo'ldi man senga besh million beraman plyus sani oting avtor sifatida qoladi lekin bu yog'iga masalan prokat qilamanda yuz million ishlaymanmi ikki yuz million ishlaymanmi u уже meni ishim bo'ladi u sanga ham plyus filmingni man, man butun dunyo bo'yicha masalan yoyib beraman noming chiqadi deydi siz ham xursandsiz bir millionga olgan kinongizni ikki millionga ham uc millionga ham besh millionga sotasiz keyin kino tarqab ketishi mumkin bu ikkinchi variant uchinchi variant hozir endi zamon o'zgardiku ko'p narsa masalan platformalarni o'zida ham hal bo'lib ketib qolapti youub o'zida ko'p narsa hal bo'lib ketib s so, u oldin ham bir aytgandim shazan filmini rejissyori o'zi e, norvegiyalikmi daniyalik e, короткомражный filmni olgan youtubega qo'ygan ikki uch minutlik u zo'r vыsстрелут qilgan прям o'n millionlab ellik millionlab просмотрlar bo'lib ketib qolgan keyin uni prodyuserlar o'zi chaqirib manga qaran mana shu kороткож pul beramiz shuni полный metr qilib olgin deb turib unga pul berishgan keyin kino olgan undan keyin mana dc uni ko'rib uyoqq kein turib shazamni bergan mana bu ham bitta misol ya'ni mana shunaqa mexanizmlar bor lekin baribir eskidan qolgan eng asosiysi bu festival a' sha festivallarga borib hunter deymidi ular ham unday yurib qidira souta интересный avtorlarni qidiradi masalan kinoni ko'rib pram montajor yoqib montajorga ham chiqishi mumkin operator yoqsa operatorga chiqishi mumkin har doim rejissyor emas mana hozir buyuk kinolar ahamiyat bersak buyuk kinolar asosan g'arbdan kelganda ya'ni ingliz tilida olingan kinolar bu shu son nimaga bog'liq hozirgi masalan paytda agarda buyuk kino chiqaraman desangizda mm -hmm. rostan yaxshi rejissyor bo'lsangiz rostdan mm -hmm. zo'r ssenariy bo'lsa olishni bilsangiz agarda masalan mana shu kinoingiz ingliz tilida bo'lmasa ya'ni butun dunyo tushunadigan tilda bo'lmasa hamma tanilib ketadigan darajagacha chiqish mumkinmi man koreyalik paraziti parazitinikeqhian ha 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 shunaqa keyslar bor lekin baribir haligachaham statistika mana bu kim jon sunmidi rejissyor punjunxo ha ha h bu ajralib chiqqan rejissyordek tuyulyaptida chunki mana o'xshadi bir ikkita film o'xshadi lekin baribir ham haligacha ham asosiy buyuk kinolarni soni g'arbdan kelyapti demak kino yeb ketishi uchun qo'pol qilib gapiradigan bo'lsak uni ingliz tilida olish shartmi yo'q endi ingliz tili dunyo tili bb bo bo'ldida siz buni inkor qila olmaysiz baribir ingliz tilida gaplashadigan odamlar judayam ko'pchilikni tashkil etadi to'g'ri endi xitoy bilan sal nima qilish mumkin endi xitoyni o'zini madaniyati o'zini ichida mm, ular mm. sal boshqacharoq baribir uh, uh, o'shaning uchun hozirgi masalan mana shu podkastimiz ham o'zbek tilida emas ingliz tilida bo'lganda balki ko'proq odam ko'rishi mumkin edida условно o'shaning uchun ha ingliz tilini anaqasi juda ham kuchli ну no, mana masalan shu uh, paraziti kabi kino yoki masalan von karvay kinolari uh, ular ingliz tilida emas edi ular mm -hmm. qanaqa qilib uh, mana shunaqa umuman boshqa tarafdan kelgan kinolar ingliz tilida bo'lmagan kinolar qanaqa qilib g'arbda ham mashhur bo'lib ketadi o'zi mana qarang boshida o'zi aniqlik kiritmoqchi edim keyin parazitga chalg'ib ketib qoldikda o'zi buyuk kino deganda nimani tushunamiz oldin shu haqida ham bir o'ylab kelishib olishimiz kerakda kino deganda nimani nazarda de tutasiz um, maksimal tarzda emotsiya beradigan uh, boshqa kinolarga o'xshamaydigan va uh, uni masalan mana hozir nega bu kinolarni eslab qoldik chunki uh ular uh, esimizda juda ham qolgan va qanaqadir uh, muhim hissiyotlarni ochib yuborgan ichimizda ha, ha, ha. masalan adabiyot haqida великий roman degan tushuncha borda великая книга degan великая книга это которая меняет читателя deydi ya'ni o'qiganingdan keyin o'zingda o'zgarish his qilasi o'zgarish o'sha великий kitob hisoblanadi великий roman hisoblanadi balki bu narsani kinoga ham taalluqli deb olishimiz mumkin ya'ni великий e, film deganda de, shu ko'rganingdan keyin sanda qanaqadir bir emotsiyalarni jumushga keltirib plus e, sani qaysidir ma'noda yaxshi tarafga o'zgartira olsa va bu мемолетно emasda balki yillar o'tgandan keyin ham o'zini aktualligini yo'qotmasa ehtimol bu filmni велиkiй film deb aytish mumkindir shuning uchun masalan man апокалипсис сегоднян великий film deb hisoblaymanda chunki agar rostdan bir mehr berib shu kinoni ko'rsanglar mayli полный versiyasini emas chunki rejissyorskiy versiyasi to'rt soatlikmi shunaqa prokatniy versiyasi qisqaroq variantini ko'rsanglar ham haqiqatdan shu kinoni oxirigacha ko'rsangiz ichingizda nimadir o'zgarganini sezasizda nimaligini tushunmasligingiz mumkin lekin nimadir o'zgargan bo'ladida o'shaning uchun vеликиy film deganda mana mana shunaqa narsani manimcha tushunsak to'g'riroq bo'lsa kerak deb o'ylayman endi albatta великий film yaratish uchun e, katta mehnat kerak ijodkorni e, o'zida bir qanaqadir yuragida bir katta bir dard bo'lishi kerakdir balki yoki haqiqatdan u tug'ma geniy bo'lishi kerakdir chunki masalan spilbergda katta dard bo'lmaganda lekin великий rejissyor великий filmlar qilgan masalan indiana jons великий film shaxzan man uchun yoki ani iniplanetяни degan kinosi bo'larddiku периода вообще dinozavrlarni tushunchasini o'zgatirib yuborgana dinozavr qanaqa bo'ladi deganda ko'z oldimda birinchi bo'lib па период keladida yoki masalan бегущий по лезни великий film ayniqsa shublaa original ridli skotni olgan varianti nega chunki kiber pank degan janr faqat adabiyotda bo'lganda kinoda bo'lmagan <laughs> ridli skott birinchi marta kiber pankni ekranga ko'chirganda va haligacha люboй kiber pank o'sha kinoni estetikasini davom ettiradi to'g'rimi to'i to'g'r mana shunaqa o'zgartirishlar kiritgan demoqchiman endi katta mehnat va ijodkorni o'zida bir katta bilim р e, talab qilsa kerak katta yurak talab qilsa kerak e, spiberg misolida aytadigan bo'lsak odam ishini yaxshi ko'rishi kerakda spiberg nimaga haqiqatdan zo'r kino ololgan o'zi spiberg qanaqa kino kelganini bilasizmi qanaqa e, mana gollivudda eskidan e, unisonniy ветроmga o'xshagan mana shunaqa katta filmlar olingan bengurlar olingan kleopatralar olingan такой большой stil degan narsa bo'lgan keyin shu ikkinchi jahon urushidan keyin yevropada kinoda katta o'zgarishlar bo'lganda asha italiyada neorealizm paydo bo'lgan fransiyada новая волна paydo bo'lganda bular qanaqadir yengilroq kinolar bo'lganda bu boshqacharoq yondashuv bo'lganda a anaqada gollivudda ham e kino krizisga uchrab sal pul kam olib kelishni boshlaganda televideniya ko'p nima e'tiborni tortib qo'yadigan bo'lgan shunda to'xta deyishgan bizlaga bir yengillik kerak yosh ijodkorlarni topamiz deb ularga mayli katta emas kichkina pul beramiz de zato ishiga aralashmaymiz bilgancha kinosini olib kelsin deganda yosh ijodkorlarni chaqirishgan ularni orasida o'sha kopa bo'lgan skarseza ham bo'lgan bilan braan de palma bo'lgan terens mai bo'lgan o'sha birinchi bonni klayd oltmish to'qqizinchi yilda adashmasam olinganda o'sha birinchi bo'lib turib новый gollivudni boshlab bergan kino mm hisoblanadida -hmm. alfa biznes цenter qilib yuborishgan ekan u payt keyin bu kinolar yaxshi tomoshabin tomonidan kutib olingan mukofotlar yaxshi berilgan masalan apokalips сегодня festivald главный prizni olgan yaxshi pullar olib kelganda и bir qanaqadir yangi biznes model paydo bo'lgan mm -hmm. faqat bu yerda rejissyorlarda juda yam katta erkinlik bo'lgan juda judayam xohlagan ishini qilib tashlashgan masalan maykl chimini degan bitta rejissyor bo'lgan o'sha nовый гollvudni o'limiga sababchi bo'lgan odamlardan bittasi deb aytishadida u bir eski uh, kovboylar haqida film olish kerak bo'lganda и bitta quruq joyda manga короче shahar qurasanlar degan bu yoq tarafdan salon pasalar buyoq tarafdan salon bo'ladi bo'ladiyuan дикий западni texasdagi kino shahar deganda de, ko'z oldizga birinchi keladigan narsa bor o'shani qilish kerak bo'lgan qilgan u nima bo'lgan u juda yam uzoq yo'l bo'lgan katta pul ketadigan bo'lgan boshidan kelishgan gaplashishgan uyoq bu yoq qilgana tayyor bo'lganda chaqirishgan aka tayyor bo'ldi ko'rib oling deb mundoq kelganda manga yoqmayapti degan man sanlarga o'rtadagi mana bu ikkita yo'lni anaqasi degan masofasi degan ikkita devorni masofasi endi metrni eslolmaymanda masalan uсловный yigirma metr bo'lishi kerak deb aytganman to'g'rimi sanlarga degan ha degan bunday o'lchasam o'n sakkiz metr chiqqan nimaga ikki metr kam degan B -b main, a bo'pti ho'p mayli mana mana buni olib turib hozir ikk metrga suramiz desa yo'q buni ikkiga surmaysan degan buni bir metrga surasan buni bir metrga surasan degan tushunyapsizmi вот настолько rejissyorlar qo'pol qilib aytganda обардевший bo'lganda o'sha paytda chunki kinolar u payt zo'r nima qilganda yeganda keyin вот именно o'sha filmi kолоссальный провал bo'lgan himinini keyin undan keyin yana bitta ikkita mana shunaqa дороготощий proyektlar provalga uchragan и o'sha paytda spilberg paydo bo'lgan u cheлюстi degan filmini olganda bir yoshgina yigit bo'lganda masalan mana bu qolgan rejissyorlarda millionta problema millionta goner yana qanaqadir mana bundoq uzun bir nima deydi listlari talablari bo'ladigan bo'lsa spilberg hamma aytgan gapni ho'p deb qiladigan maksimalniy eng yomon odati bu tirnog'ini tishlaydigan yigit bo'lgan keyin unga pul u rostdan bitta yaxshi kino olib kelgan birichi даже duellar olgan televizionniy filmi duel degan kinosi bor ko'rgan bo'lsangiz mashinada yuradi orqasidan gруzовой haydaydi zo'r kino olgan qarasa yaxshi kino keyin pul berishgan to'g'ri etilishi kerak bo'lgan vaqtdan ko'ra cho'zilib ketgan to'g'ri qiyinroq bo'lgan anavi nima deydi byudjeti ham sal oshgan lekin prodyuserlar ham kelib ko'rishsa u anavi rejissyorni прихиti bo'yicha bo'layotgan probemalar bo'lmaganda rostdan производственный проблема bo'lgan keyin e to'xta deyishganda mana ma shu yaxshi bola ekan deb turib spilberg biznes modelini o'zgartirib yuborgan hmm. bo'ldi новый gollivud spilberg kelganda boshqacha bo'lib ketib qolganda прям уже undan keyin anaqalar paydo bo'lgan lukslar paydo bo'lgan звездные войны payd n keyin spiberg o'zi boshqa filmlarni olganda и более развлекательный o'tib chunki o'sha paytda odamlarni hayoti ham yaxshiroq bo'lgan podrostiklarda ko'proq pul paydo bo'lgan endi ikkinchi jahon urushidan keyin qanaqa problema bo'lgan yetmishinchi saksoninchi yillarda qanaqa problema bo'lgan o'ylayveringda подросткa ortiqcha pul paydo bo'lgan ular kinoteatrga kelib turib og'ir film охотник на олени ko'rishni xohlamaganda условно indiana jonsni ko'rgisi kelgan keyin qarabsizki butun bozor ham o'zgarib ketgan endi bu spibeg haqida ozgina nima edi lirik chekinishi da u savol nima edi velikiy film haqida gaplasha ha ha uchun ko'p narsada bu bog'liq lekin eng asosiysi baribir mana ingliz tilia nimaga ko'p deganingiz rostdan ingliz tili o'zi butun dunyoda eng anaqa eng ko'p tarqalgan til adabiyotlar ham boshqa ham hammasi o'shanda chiqadi va baribir son sifatga aylanadida ingliz tilida условный mingta film olinsa uni ichidan bitta yaxshi film bo'lishi ehtimoli ko'proq chem o'zbek tilida o'nta film olishadi uni ichida bitta yaxshi bo'lishi da to'g'ri yana buyuk film deb nimani tushunasiz deganingizda bitta narsani eslab qoldim eng yaxshi ko'rgan top один kinoyim har doim spiskimda birinchi bo'lib turadi hattoki mana platformalarimiz internetimiz uncha yaxshi bo'lmagan paytda har itta saqlab yurardikku kinoni yaqindagina uh, interstellar kinosi manda mana papka filmi bor hmm. interstellar papkasi bo'ladida manda и yuqori sifatda maksimal oltmish gigabayt uh, sifatda hmm. saqlab o'tirardimda chunki interstellar kinosini kinoda ko'rganimda bu hayotimdagi birinchi kino bo'lganki o'zini miqyosi bilan grandioznosti bilan mani yig'latgan shundoq hmm. yosh oqqan ko'zimdan chunki mana buyuk film odamni o'zgartiradi deyapsizku nafaqat o'zgartiradi mana ta'rifi esladim man uchun nimaligini dunyoqarashni kengaytiradi ya'ni mundoq hmm. o'ylagan bo'lsangiz mana bunaqa ekan deb o'ylavorasiz demak mana bunaqa bo'larar ekan mana bunaqa bo'laolar ekan deb miyangiz ochilib ketadi o'sha o'sha payt interstel ko'rayotganda miyam ochilib ketgan ko'zimdan yosh chiqib ketgan savolim siz uchun mana shunaqa top один kinoyingiz bormi har xil yo'nalish bo'yicha mana aytolamanda mana o'zi umuman so'rasa eng yaxshi ko'radigan filming qaysi desa har doim martin karsezni taksist deyman nimagaligini bilmayman xuddi eng yaxshi ko'rgan ovqating qaysi desa bilmaysizu prosta ovqat yaxshi ko'rasiz в xuddi shunga o'xshab qanaqadir bir vaqtida shu kinoni ko'rganmanki shu eng sevimli filmi bo'lib qolgan lekin shu bilan birga eng yaxshi ko'radigan rejissorim masalan kubrik kubrikni ham kinolarini yaxshi ko'raman se obalochka yoki zavoдноy apelsin a roa yaxshi ko'radigan filmlardan bittasi lekin mana kinoga kasb nuqtai nazaridan yondashadigan bo'lsam eng велиkiй film апокалipsis chunki shunaqangi qiyin kino u yana yetmish oltinchimi yetmish sakkizinchimi yilda olinganda xudo hayrin bergun kompyuterni grafika bo'lmaganda u yerda пyaм butun bir boshli vyetnam qishloqlarini portlab ketishlari ko'rsatilganda osmonda vertolyotlar uchib yuradida Yok, o de, o, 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 <coughs> u grafika yo'q u yerda o'sha uchayotgan o'nta vertolyot rostdan o'nta vertolyot uchganda o'ylayapsizmi qanaqangi qiyinligini har bir kadrni qanchalik qiyinligini hisb turamanda endi junglida olingan aytgancha o'sha kino deb ahamiyat bergan bo'lsangiz fortunat san ashulasi faqatgina vertolyot bilan assotsiatsiya bo'lib qolgan uchib kelayotgan vertolyot bilan anaqani ham qo'yganku valkiriyani hendrix hendriks purple adashmasam pulnarsar bo'lar boshqa ообе Başi... mana hop <coughs> gollivud bu qanaqadir mexanizm rejissyorlar uchun mm -hmm. ya'ni u yerda masalan kino chiqardingiz kino pul ishlashini mexanizmi qo'yilgan ya'ni mm -hmm. kasсовый сборlar bor odamlar kinoteatrga boradi ana o'sha puldan qanaqadir birinchi yig'imlarni chiqarib çik, olishadi hozirgi paytda masalan gollivudni olmasakk ma boshqa davlatlar bizada bizada kino olganingizdan keyin nimadan pul topasiz eng katta muammo shundada shuning uchun bizada kinoga ham pul ishlab topish mexanizmi afsuski yaxshi ishlamayapti bundan o'n o'n besh yil oldin ancha yaxshi ishlardida shuning uchun kinolar ko'p edi o'sha telba sevinchтам sevginatr super kelinchaklar payti borku esingizdami kinoteatrga rostdan ko'p odam kelardi rostdan biletlar kerak bo'lsa qolmasdi kassada tashqarida biletchilar yurardi ming so'mlik biletni bir ming ikki yuz so'mdan sotibman спрos bo'lgan shuni hisobiga industriya ishlagan pul kelgan bugungi kunda afsuski bu to'xtab qoldi ko'p sabablar bor bu yerda davlatda noto'g'ri aralashuvi ham bor ijodkorlarni o'zi tomonidan ham bir qanaqadir xato kamchiliklar bo'lgan hammasi yig'ilib qanaqadir <laughs> payt umuman kinolar <laughs> olinmadida hech kim kinoteatrga bormadi <laughs> keyin shundan keyin odamlarni kinoteatrga borish <laughs> madaniyati tushib ketib qoldi oldin bo'sh paytida nima qilamiz ketdik kinoga degan bo'lsa keyin zamon ham o'zgarib ketdida o'zi aslida masalan man kollejda o'qiganimda zeriksak nima qilishni bilmasak yo borib konterstrak o'ynardik yo kinoga tushardikda hozir faqat zeriksangiz konterstra o'ynaysiz boshqa variantlar ham ko'payib ketdi demoqchimanda keyin mana bu striming servislar chiqqani любой bitta kinoni deyarli uyda ko'rishingiz mumkinligi je pul to'lamasangiz ham ikkita reklamani o'tkazib yuborib ko'rishingiz mumkinligi bu baribir odamlarni yalqovlashtirib qo'yadi hmm. hmm. shularni hammasi yig'ildi hozirgi kunda hech qaysi bir o'zbek kinosi kinoteatrga qo'yilib o'zini byudjetini отбить qilgani yo'q oxirgi mana shu pandemiyadan buyog'iga har holda yuz foiz atoaman hech qaysi bir film yo'qki mana qo'yilib odamlar tushdi ko'rildi degan a deylik mana uh, said muxtorov filmlari bo'lardi anaqa faryod degan soqov qiz haqida ota <laughs> e, onasi soqob bo'lardi o'sha film yarim million dollar ishlagan deyishadi o'sha paytda o'zbekistonda ha o'zbekistonni o'zida o'sha o'sha paytda yana bugungi pulga chaqsangiz manimcha bir million bo'lib ketsa kerak u rostdan ham shunaqada chunki man u kinoga uch oydan keyin tushganimda kinoteatrda bo'sh joy yo'q edida odamlar zinalarda o'tirib ko'rganda man vaqliroq kelib o'tirib ko'rganman odamlar boshlangandan keyin tap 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 kirishganda i bilet qolmasa ham pul berib ittimos deb kirib ketsa bo'ladi ram zinalarda o'tirib ko'rishganda odamlar tushardi hozir mana kino olaman desangiz o'zbekistonda davlat albatta aralashadimi hozir ancha yengillashib qoldi oldin prокатный удостоверение degan narsa bo'lardi siz o'zingizni cho'ntagingizga o'zigizni pulingizni ishlatib film olsangiz uni kinoteatrga qo'yish uchun borib o'zbek kinoga kinoni ko'rsatishingiz kerak edi xudsovet ko'rish kerak edi agar ularga ma'qul kelsa proкатный удостоверение berardi bo'lmasa bermasdi bermasa bo'ldi kinoyingizni chiqara olmasdigiz endi hozir dunyo o'zgarib ketdi prokатный удостоверение bo'lmasa ham youtubega qo'ysangiz ham bo'ladi platformalarga qo'ysangiz bo'ladi shuni hisobiga bu mexanizm baribir o'zi ishlamaydi keyin o'zi qonunchilik darajasida ham atmin bo'lgan chunki bu baribir senzurani bir ko'rinishida siz ijodkor sifatida va tadbirkor sifatida o'zingizni cho'ntagingizdan pul sarflab kino olsangizda uni davlat ko'rib berib keyin chiqarish kerak dori emasku davlat ko'rib berib qanaqadir standartdan o'tkazadigan o'sha nima qilgan to'xtagan hozir kino olib kinoteatrda qo'ya olasiz manimcha davlat aralashmaydi endi post faktum bo'lishi mumkin agar kinoingizda qanaqadir o'zbekiston qonunchiligiga zid joylari bo'ladigan bo'lsa endi u как и полагаетсa hal bo'ladi a mana kino olayotgan o'rtog'im bor timur ramanshikov mm -hmm. yosh rejissyor yaqinda paymi uchun reklama olganda u yerda masalan narsa portlatishgan ko'chada keyin qan qanaqadir pogonani senalarida гостиница oldida yo'l bekitishgan o'sha bemalol qilib olish uchun o'sha narsalarni mm -hmm. mana shunaqa masalan yo'lni chek masalan yo'lni cheklatish kerak bo'lsa uni uh, bemalol qilib berishadimi agar pulingiz bo'lsa yoki qanaqa u qanaqa qii ishlaydia versa an mana shu mexanizmlar afsuski uncha yaxshi ishlamaydi bor narsa deylik mana bizani hech qaysi bir kinoyimizda zo'r pogona sahnasini ko'rmaganmisiz yo'q hech qachon chunki bizada ololmaysiz birinchidan budжeт не позволяет ikkita moshinani bir biriga butun kino tugab <laughs> qoladi <de>. ikkinchidan <laughs> mana shunaqa rostdan yo'llarni yopib qo'yish mexanizmi yo'q deylik mana aqshnikini oladigan bo'lsangiz meriyaga aytsangiz meriya uni ko'rib chiqib mayli ikki oy oldin qanaqadir qonun nima deydi e, ishlab chiqib oldindan aytilib yo'llar yopilib bir narsalar qilib syomka qilishingiz mumkindir e, bizada shu ham дajе iloji yo'qda bir endi amallab qanaqadir davlatni kinosi bo'ladigan bo'lsa o'sha o'zbek kinodan xat chiqsa gaigami yoki hokimiyatgami chiqsa o'shanda hal bo'lishi mumkin lekin bu yoqda честный частный yo'l bilan qilaman desangiz tanish topishingiz kerakda mm -hmm. ochuvchasiga yetadigan bo'lsa mm -hmm. tanishingiz bo'lsa e, mayli bitishi mumkin pulgami mm -hmm. pulga emasmi уже ikkinchi masala tanish bilish mm -hmm. o'zbekchilik mana chet eldachi hozir aytyapsizku meriyaga chiqish kerak e, bir xil sahnalar bo'ladi kinolarda там masalan shahar o'rtasida e, odam siqib qo'yishadida shahar o'rtasini mm -hmm. katta katta megapolislarni shaharlarni o'rtasini o'sha payt o'ylab qolaman buaqa narsalarni kelishish uchun bu yoki spetseffektmi yoki rostdan ham mana shu ikki oy oldin kelishilinadimi kelishiliganda ham u hammaga ham berishmasa kerak bunaqa ruxsatni yo' bu endi qaysi kinoligiga qarabda mana конкретный misol bo'lganda bilsam aniq ayta olardim masalan matritsa ikkinchimi uchinchimi seriyasida bitta zo'r poyga sahnasi borku ana egizek bo'ladiyu oppoqchi chochlari an bunqa shuv qilib paydo bo'lib qolib oxiri nima urilardi katta gruzovoy urilgand qilib hmm. osmonga uchib ketardiyu mm. o'shanda masalan bir yuztacha moshinani obgor qilib yuborishgan ekan и o'sha mostni qurishgan ekan u yo'q ekan most o'zi bo'sh joy bo'lgan eka shu kino uchun most qurib keyin shu ustida poygani olib urilib purilib yorilib ketishlarini hammasi реальniy bo'lgan chunki most qurilgan va moshinalar rostdan urilgan вот shunaqa qilib hal qilinadi bir xil joylarda qanaqadir joylarda компанованный syomka bo'ladi masalan um, adashmasam mana shu ah, oxirgi punkt назначенiyada как anaqa katta ko'prik qiyshayib ketib dumalab tushib bir narsa qiladigan epizodda de, katta epizodi bor o'sha katalizator sahnasi u pyam pavilionda olingan mm -hmm. oyog'ini tagiga haligi mostlar boshqalar yasalganda orqalari hammasi mm зеленый -hmm. fon lekin kompyuterda qilingan в mm т hozir -hmm. mm -hmm. <hazaret> aytgancha mana green scr mavzusini tegib qoldik и e, e, bitta narsa qo'shimcha qiling uzr gapingiz bo'ldim lekin началоda hmm. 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 mana ko'cha nyu york o'rtasida poyezd yuradiyu ha mana начало masalan u lekin реальный qilingan u haqiqatdan borib shaharni yopishgan rostdan moshinalarni taqlashganda haligi poyezdni tagida o'zi g'ildirak bo'lgan ekan balon bo'lgan ekan u balonda yurgan atrofiga bo'linganlarni qo'yib keyin qolganini grafikada chizib lekin shahar o'rtasidan rostdan poyezdni yurg'izgan dekoratsiya poyezd bo'lsa ham baribir yurg'izganda shu razmerlari boshqalari bir xil bo'lgan mana manaemoqchi edim nimadir demoqchi edingiz hozir ha ha hozir gapim bo'libqoldi esimdan chiqib qoldi a green screen haa, green screen ha grin scren mana green screen mavzusini tegib qoldingiz yaqinda tiktokdami qayerdadir ko'rib qolgandim fragment kino olinyapti fragment qiz haligi kiberpank dunyosida shekilli uh, orqasida aslida faqatgina green screen polida ham mundoq grien scren gilam yo'l qilingan faqat o'sha narsa ishlatilyapti lekin atrofda butunlay haligi butun olam chizilgan hammasi chizilgan hammasi o'zgartirilgan hozir tendensiya qanaqa kino olamida grin skren yana grin scren emas mana bunaqa ekranlar chiqqanu hozir ha mandbihiha mnn hozir tendensiya qanaqa butunlay dekoratsiyalar kerak emas bo'lib qolyaptimi yoki haligachah ishlatishyapti yo'q baribir hammasi o'z yo'lida haligacha mana zelенка ham ishlatiladi dekoratsiya ham ishlatiladi keyin mana shu aytganingizdek yangi texnologiya o'sha monitorlarni qo'yib chiqish virtual production deyiladi bu narsa o'sha ham ishlatiladi oxirgi paytda mana virtual production ancha foydaliroq bo'ldi chunki oldin mana z olariizda keyin orqada nima bo'lishini bilmasdinizda o'tirardizda keyin qachondir grafik chiqib bersa ha yo'g'e mana shunaqa bo'lardimi derdigiz virtual productionda siz syomka paytingizda уже orqadagi fon tayyor bo'lgan bo'ladi ya'ni siz aniq bilasiz bu aktyorga ham baribir yaxshida chunki bundoq qarasa yam yashil turgan qaydayu no keyin bundoq qaraganda hech bo'lmasa rasm bo'b bo'lsa ham bir qanaqadir izdaniya yoki boshqa narsa turgani yaxshi dekoratsiya ham m любому ishlatilinadi chunki aktyor bundoq yuradigan bo'lsa bir narsalarga uriladi nimadirlarni oladigan bo'lsa u физический kontakt bo'ladigan bo'lsa dekoratsiyasi iloji yo'q o'zi ko'pincha qanaqa qilinadi dekoratsiya quriladi oyoq nimadirlarida keyin mana bu devorlari ham bo'lishi mumkin bo'ladida de dekoratsiya devorni orqasi borku вот o'sha o'sha bo'ladi bo'ladia тоест зеленка nima deydi kadrni to'qson foizi bo'lishi kerak emasda o'i shu bir yigirma besh foizgacha zelenka bo'lib turib qolgani aktyor uni kiyimi o'sha dekoratsiya elementlari bo'ladigan bo'lsa shunda ko'zni ham aldaydida de, de? masalan devi icher juda ko'p grafika ishlatadi kinolarda umuman mm -hmm. bilmaysiz an разборlari chiqib qolsa ko'rishingiz mumkin chunki mana ashu ikkalamiz o'tirganda rostdan syomka qiladida keyin orqaga qanaqadir nimadirlarni qo'shib qo'yib fonga boshqaga qo'yib qo'yadi вот mana shunaqa qilib ishlasa baribir yaxshiroq a bizada hozir mana shu virtual production ishlatilinadi man o'zim ham ishlataman bor ha bizada bor endi to'g'ri ko'rganingizdek mandaor ko'rganingizdek darajada emas xususan o'zbek filmni o'zida ham shunaqa monitor olib kelib qo'yib qo'yishdi o'zbek filmda как бы tayyor o'sha u oddiy monitor emas yo'q в принципе oddiy monitor bizada ishlatilayotganlari faqat o'sha piksellari sal kichkinaroq sal zichrog'i man o'zimni bir qancha ishimni e, shunda ishlatganman masalan shohrurxonga bitta klip olganmiz e, keyin e, reklamna roliklarda ishlatganman anaqa hotlanh roligida masalan xuddi voqea nimada bo'ladida alp bog'larida bo'ladi qorada ham chiqib keladida endi u alp bog'larini qayerdan olasiz teм boле sentyabrdan syomka qilganmiz qishdan <laughs> oldin sezonga tayyorlab

bahodir yalangtosh degan jahongir aka ahmedov oldilar film. uh, bu filmni unda ham masalan bu texnologiya qo'llanilgan qanaqadir joylarda mm -hmm. hozir sizni ijodingizga kelganimizda eslab qoldim unaqa samir nasari bilan mm -hmm. reklama uh, masalan uh, kimdir juda uh, yam zo'r xod bo'lganda ya'ni nostalgiya qo'llanilgan yulduz qo'llanilgan uni uh, oldindan gaplashganmisizlar Uh, bular yoki kelganlarni shustrilik qilib gaplashib oldinglar ha shunaqaroq bo'ldi endi bu ishni man uh, qilmadim manga чисто zakaz bilan chiqishdi endi indeks avtobozor bilan o'zi eskidan yaxshimiz oldindan ham uchta to'rtta roliklarni qilib berganman samir nasarina agar kim tushunmagan bo'lsa taksida taksini bosh qahramoni daniel ko'pchilik biladi uh -huh -huh. uh, shu o'zbekistonga o'zi kelguvdilar festival doirasida shu festival tugagandan keyin uchib ketish kerak edi borib gaplashib bir kunga aka iloji bo'lsa qol deb kelisdi kelishdida aka bir kun vaqtimiz bor tayyorgarlikni ko'rib rolik olib borish kerak deyishdi keyin mayli deb endi ekstrенный holatlarda ham bir xillarda ishlashga to'g'ri kelib qoladi o'zingizni bir yaqinlaringiz bo'lsa hammaga ham emas shu keyin ho'p mayli deb ertasi kuni ertalabdan tez akani olib oldik ketdilar keyin ketganlaridan keyin qolgan joylarini oldik qanaqa bo'ldi ular bilan ishlash oson qiyin to'g'risini aytaman yaxshi inson ekan man endi uda bu yerda xabarlarda har xil gaplar o'qilib nimadir bo'ldi sal qonim bilan problemalar bo'lib qoldilarni o'qib ish qilib oxiri baxayr bo'lsin hammasi yaxshi bo'lsin deb turuvdim e, yo'q juda judayam professional odam ekan yani. bo'ldi ho'p deb o'zligi endi gaplashib kelishdi man aytdim ertalab yettida kelsalar dedim chunki uchta samolyotlari bor ekanda o'n ikkida men ketishim kerak borib bitta yuvinib taranib aeroportga tushib ketaman chun o'n ikida ketamanman nima qilsanglar ham o'n ikkigacha olinglar dedi keyin bo'pti ertalab yettida keladilarmi deb so'radim tarjimondan kelish kerak bo'lsa keladi ish bu ertalab yettida bo'lsa yettida oltida bo'lsa oltida dedi chunki nimaga aytayotgani bizani aktyorlarga ertalab yettida kelsin desam uncha munchasi kelmaydi shu i o'nlarga qo'ysang bo'lmaydimi deydida ko'pchilik keyin ho'p bo'ldi dedik ertalab oltidan o'zimiz yig'ildik sobir aka bilan dilshod aka endi ular namozxon сразу ertalar bombdodan keyn kelaverishgan ular bilan syomka qilib turgandik man yettida kelmasa kerak yo bir sakkiz to'qqizga kelsa kerak deb turuvndim yo'q roppa roza yutdideb kirib keldilar sami juda judayam yaxshi inson ekan anai звездность degan narsa umuman yo'q shundoq keldilarda assalomu alaykum dedilar hammaga biz dedik assalomu alaykum dea bizar hijolat bo'lib qoldik keyin o'tirdik kofe kofe ichasizmi aka dedik a mayli dedi kofeni ichib paznin o'zlari kelib oldilarda kiyimn shundoq kiydilar aka dedimman bunaqa bunaqa dedik tushuntirdik hamma aytgan ishimizni bajonidil sidqidildan qilib berdilar masalan beshta dublosaga ham oltita dublosaga ham o'nta dublyasaga ham hech narsa demadilar shu o'zbekcha yoribboraman deb aytgan aka desam ham shuni ham amallab aytdi o'zi gapirgan masalan yorib yoriyuboraman degan joyi o'zini nimasi azuchka yoki dublyaj emas deb hammasini qilib berdilarda keyin o'n ikkida уже ketishim kerak dedilar bir yarimi soat aka sal kechikasiz bir o'n o'n besh minut degdim iltimos tezlashtirib ulgurmay qolishimiz mumkin dedilarda lekin shunda ham o'n ikki o'n beshgacha нормальнiy oxirigacha turib keyin butun gruppa bilan rasmlarga ham tushib rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar dedilar ketdilar manda to'g'risini juda judayam bir yaxshi anaqa xotira qoldirdi shu odam endi man kichkinaligimdan o'smirligidan kinolarini ko'rganman ancha anaqa bo'lganda endi u nima deydi kumir дetствa desam enj ohmon bo'lib ketib qoladi chunki mani kumir detstvolarim baribir stalovniy staloniy vandamlarda endi sal boshqa u ham baribir kelib qolishar ular ham o'smirlik paytda baribir sevib tomosha qilganman filmlarni lekin yaxshi odam ekan ya. gonorarlari sir bo'lsa kerak u endi ha korporativ sir u haqida menda ham de oxirigacha to'liq mm -hmm. ma'lumot yo'q shu um, payt uh, hayolim kelib qoldi mana kevin speci keldi siri keldi mm -hmm. uh, dilemma borda odamlarda masalan ijodkor yoki aktyor uh, avtor agarda asarlari qilayotgan ishi o'ynagan uh, rollari zo'r bo'lsada lekin masalan kevin speciga o'xshab uh, muammo bo'lib qolsa mm -hmm. reputatsiyasida mm -hmm. yomon ish qilib qo'ygan bo'lsa sizni munosabatingiz qanaqa masalan ko'plar bo'ldi kinolarini ko'rmayman boykot qilaman a yoki asarlarini o'qimayman eshitmayman deb boykot qilib yuborishadi dilemmali uh, joy mm -hmm. uh, qanaqa munosabatda bo'lish kerak deb o'ylaysiz endi man kevin specini baribir aktyor sifatida juda hurmat qilamanbir talant ekanligini hech qanaqasiga ma... inkor qila ma... olmaysiz ma... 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 faqat u haqida gapiraman opsщиy hmm, hmm, hmm. şey общий gapiradigan bo'lsa sı... endi shaxsan o'zim hali u narsaga duch kelmadim masalan hmm. e... mana kinolarni ko'rish haqida gapiradigan bo'lsak manga normalni mankinolarini baribir ko'raveraman u shaxs sifatida qanaqa jinoyatlar boshqalar sodir etgan bo'lsa mayli endi o'zini vijdoniga havola chunki sudda вроде hech narsa isbotlanmadi keyin yana yangi sud ishi ochildi yana bir narsalar bo'ldimi mana shunaqada reputatsiya yomon narsada bitta tushsa bo'ldi qaytib anaqalar tiklanmaydi endi to'g'ri shamol bo'lmasa anaqa nima deydi bari bekordan bekor qimirlamaydi deb aytiladi demak bir gap bordirki shu shuncha odam kelib gapiryopti osmondan olingan tuhmat ham demoqchi emasmana shaxsan man kinolarni ko'raveraman man uchun ijodkorni ijodi va shaxsini manimcha ajratish kerak deb hisoblayman ajratish kerak ha chunki endi baribir sizlarku endi buni bilib qoldinglar shunaqa narsa bo'lganini lekin o'zi bundoq kino ijodkorlarni tarixini bundoq o'qib o'rganadigan bo'lsangiz unaqa muammoli odamlar tiqilb masalan alfred alferd ham juda qiyin odam bo'lgan hayotda прям aktyorlarni juda bir xo'r qiynagan ekan rosa qiynagan ekan qanaqadir bir ustilaridan издеваться qilib kulib bitta aktrisa o'ynaganda qiziga oyisini qo'g'irchog'ini tobutga solib berganda endi bolaga bergan <laughs> ataylabdan <tansi>. yig'latgan <laughs> <laughs> ужаsda bunaqa olib qarasangiz masalan kubrik vообще nima deydi sadist odam bo'lganda hayotda zavodноy apelsin degan filmi bor zavodноy apelsin o'shanda bosh rolni o'ynagan aktyor maykl edi ismim adashmasam ilonlardan qo'rqar ekanda gaplashib o'tirganda mani fobiyam bor ilonlardan rosa qo'rqaman desa uyga borib ssenariyni o'zgartirib qahramonni uyida iloni bor qilib o'zgartirib qo'yganda ertasi kuni ilon olib kelib turib o'zi undoq uyga kelib turib qahramon yotib uxlaydigan sahnasi borda shuni <laughs> o'zgartirganda keltirib turib ochib mundoq ilonni olib mundoq qilib uxlaganda yonida yotadigan bo'ladi u kerak emasda bu epizodsa ilonni olib tashlangiz hech narsa o'zgarmaydi прoсто <laughs> haligi aktyor ustdan kulish uchun qilgan shu <laughs> ishni keyin bitta sahnasi bor qamoqda urib yuziga tuflaydigan sahnasi borda haligi aktyor tuflayvergan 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 og'zida so'laki qolmaganda bo'ldi kubrik kechir man og'zimda so'la ham tuflay olmayman desa yonidagi aktyorga qarab san og'zingda so'lay deganda bor dse san tuflaysan yana bir o'ttizta dubl oldirganda o'ylayapsizmi aktyor o'tiribdida basharasiga ellik marta tuplashyapti charli chaplinda masalan akam bir qirqqami kirganda bir o'n besh yoshli qizga uylanganlar endi unaqa narsalar ko'pda o'shaning uchun man uchun bu ancha norm anaqa dav shapel stendaper bor bitta konsertida bil kosbin juda ham yaxshi ko'radida anaqa deydi to'g'risi mana bill kozbi ellik to'rtta odamni zo'rlagan ekan man uni serialini ko'rib katta bo'lganman oh ha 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 o'shani aytyapti to'g'risi bill kozbini birinchi marta odamlarni zo'rlagan deyishganda yo'q bu yolg'on bo'lsa kerak doktor kozbini buyuk haligi merosni bular xo'rlamoqchi qoralamoqchi просто deb ishonmaganman keyin o'ttizta жертva o'ttizta odamni zo'rlagani aniqlangandan keyin isbotlagandan keyin ham endi o'ttizta emasdir bir o'nta o'n bittadir deb aytganda keyin ellik to'rttasi aniqlangandan keyin isbotlagandan keyin man dilemmaga uchrab qolganman tasavvur qilinglar sizlar shokolad muzqaymoqni yaxshi ko'rasizlar endi tasavvur qilinglar shokolad muzqaymoq ellik to'rtta odamni zo'rlagan ekan qanaqa qilib yaxshi ko'rmaysan man shokolad muzqaymoqni yoqtiraman man shokolad muzqaymoqni odamlarni zo'rlagisini xohlamayman deydi yo <laughs> to'g'rida unaqa olib qarasa nima qilasan man ham shu kobini ko'rib katta bo'lganman yam kichkinaligimda televizorda o'zi kam bo'lardi sholar o'ttizinchi kanaldanmi bir narsadan ketardi mazza qilib ko'rardim keyin man ham eshitganimda shokka tushib qoldim endi aka ham bir to'qsonga kirganlar eyin iqib chiqib kelgan вообще kallada disoa т как так не может быть bir dodamdamn mana um, agarda o'zbekistonga qaytadigan bo'lsak um, o'zimizni tomoshabinlarga kinoni yaxshi kinoni ajratish uchun ya'ni didni rivojlantirish uchun mm -hmm. nima qilish kerak endi <coughs> bu borada ancha oldin ham bir fikr aytgandim shuni yana bir marta qaytarsam zoro u videolarni ko'rmagan bo'lsa balki kimlardir ko'rsa o'zi umuman ta'lim tizimiga san'at asoslari degan fan kiritish kerak deb hisoblayman man chunki masalan iqtisodiyot degan fanimiz bor to'g'rimi fizkultura degan fanimiz bor ximiya fizika degan san'at asoslari degan fan ham bo'lishi keraku это нормальноmasaa tasviriy san'at degan darsimiz bor musiqa degan ashula degan darsimiz bor ashula aytganmisiz aytgan boy chejagimbizda ham bo'lardi shu ikkita g'oz ikkita g'oz biri ku'rang non <coughs> yopganda non yopganda mening oyim mana shularni o'rniga san'at asoslaridaga bitta общиy fan kirit mana soatlarni ham ko'paytirmaysan qaytaga ikkita fanni birlashtirib bitta qilasan umuman o'rgat o'zbekga san'at nimaligini teatr nima musiqa nima kinematograf nima bazaviy tushunchalarni ber bazaviy u hamma artist bo'lib ketadi degani emas iqtisodni o'qib turib hama iqtisodchi bo'lib ketib qolmadiku shuncha yil o'qidik iqtisoda rejissor bo'laman desamham iqtisoda o'irdin tish doktr bolaman desam iqtisod o'iydi u darajada ana da absurd emasda lekin ana nima deydi bazaviy san'atni o'rgatish kerak deyman shunda mojет odamda umuman dunyoqarashi o'zgaradida hozir biza masalan bitta yaitta abstraksionist postmodernist rassomlarni rasmini ko'rsak nima bu shu ham rasmmi deydida ko'rgan odam vaholanki ha bu ham rasm bu ham ijod mana shunaqa ijod buni ham o'ziga yarasha shaydosi bor kimgadir yoqadi kimgadir yoqmaydi kimdir klassitsizmni yaxshi ko'radi kimdir fafizmn yaxshi ko'radi kimgadir serializm yoqadi to'g'rimi вот mm -hmm. mana shunaqa umumiy qanaqadir tushunchalar agar bo'lsa shunda odamlarda o'zi umuman lom o'zgarish bo'ladi deb mm -hmm. o'ylayman qanaqadir конкретный masalan kino yoki kitob didni rivojlantirish uchun ya'ni nimadan boshlash mana bo, tasavvur qilaylik maktab o'quvchisi mm -hmm. student masalan mm -hmm. hali unga nima yoqishini hali tushunmagan qaysi asardan boshlash yaxshi masalan hali aniqlab olgan hali aniqlanmagan paytda sizni vkuslariz didingiz aniqlanmagan paytda endi har kim o'zini o'qigan kitoblaridan kelib chiqib ketadi ehtimol dunyo miqyosida olib qaraydigan bo'lsak boshqa yaxshiroq kitoblar ham bordir shaxsan man lekin kinoga kimdir qiziqsayu kino qanaqa ishlashini простa sal tushunishni xohlasa o'zi umuman storiteling qanaqa ishlashini sal tushunishni xohlasa bitta yaxshi oddiy kitob bor ichida rasmlari ham rosa ko'p ko'rganda osonroq bo'ladida baribir nima qilamiz aldab tekst o'qib ko'rgandan keyin oldin anqasi bo'lsa illustratsiyalari bo'lsa ayniqsa chizib ko'rsatilgan osonroq bo'ladi qabul qilishingiz mitta degan rejissyor bor o'shani kino между адом и degan kitobi bor o'sha yaxshi kitob chuqurlashib ham ketmaganda masalan robert makki degan odambor iстоriyada millin dollar yozgan u endi слишкоm qiyin uni прям professional bo'lmasangiz o'qimagiz tushunmaysiz professional bo'lib o'qimasangiz mittani kiно между адим ираni o'qisangiz yosh bola ham tushunadi tolinni yaqinda juda yaxshi kitobi chiqdi kino haqida bolalarga ayniqsa aynan bolalarga прям yosh bolalarga kino haqida o'zini bolalari uchun yozganda mana bolalarim katta bo'lib manga папа чем ты занимаешься что takoy кинокритик что такое kino degan savollarni berganda shularga javob berishga harakat qildimdeb bittakitobini yozibdi juda yam yaxshi kitob разговор о кио shunaqa deb nomlanaredi takoy oblojkasi ko'k rang детский knijkaligini bilasizlar o'shani ham maslahat berardim juda yaxshi kitob e... mm -hmm. linda seger yaxshi kitoblari bor endi ular уже sal murakkabroq qiyinroq oddiylik haqida gapiradigan bo'lsak mm -hmm. а так san'atni o'zi eng bazaviy qonun qoidalari bundan salkam ikki yarim ming yil oldin e... aristotel tomonidan poetika asarida yozib ketilgan mm -hmm. mm -hmm. aristotel bilsangiz fanga qilgan eng katta yaxshiligi u fanlarni klassifikatsiyasini qilganda ya'ni oldin matematika fizika anaqa adabiyot degan alohida fanlar bo'lmaganda просто qanaqadir знания bo'lgan <imitation> shu знанияni hamma o'rgan <imitation> o'rgan <imitation> aristotel bundoq qaraganda to'xtayglar degan <imitation> mana tabiatga aloqasi bor bo'lgan hamma знанияi yig'amizda fizika degani o'zi tabiat deganiku mana bitta jamlaymiz undan keyin keladigan narsalarni metafizika то что идет после fizзики deb turib jamlagan keyin mana shu adabiyot haqida teatr haqida san'at haqidagi hamma bilimlarni yig'ib poetika degan asar yaratganda o'sha poetika asarida hamma narsa bor chunki любой san'at asarini bosh maqsadi bu bo katarsis katarsis это когда siz tomoshabin sifatida biror bir filmni ko'rib spektaklni ko'rib kulish yoki yig'lash orqali ichingizdagi dardingizni chiqarsangiz forig'lansangiz tozalansangiz очищение bo'lsa ichingizda вот o'sha narsa katarsis katarsiz mm -hmm. shung uchun kinoni ko'rib nima bu ma'nosi qani buni avtori nima demoqchi bo'lgan degan gap noto'g'rida у чисто советский yondashuv san'at asariga произведение искусства должно вызывать эмоции любые эмоции кроме скуки вот если скуку вызывает это плохо а так ko'rib kuldingizmi hayajonga tushdingizmi qo'rqdingizmi cho'chib tushdingizmi это прекрасно значит san'at asari o'zini vazifasini bajaryapti agar kinoni ko'rib oxirida yig'lasangiz ko'zingizga yosh kelsa ichingiz qanaqadir yuragingizdagi bir g'uboriniz chiqib ketsa это вообще прекрасно значит o'sha avtor молодчик zo'r kino olibdi nah, zo'r endi sarvar aka блиц опрос mayli ivan bunin boshqa yozuvchilarga qisqa uh, ta'rif berish odati bo'lardi uh. nobel mukofotini laureati nivan bu haqida gap ketyapti to'g'rimi ha mana uh, rus mediasida ham bunaqa savol javob turlarini ko'p ko'ramiz uh, shunga qiziqishimiz bor edi sizga ham shunaqa bli запрос berib ko'rmoqchimiz mayli bir harakat uh, qilib ko'ramiz man sizga ism familiya beraman siz там ikkita gap bilan ikkita so'z bilan tartibaz işte bikkita so'z ham bo'lishi mumkinmi i̇şte yok uchta so'z ham bo'lishi mumkin yo'q bo'ladi bo'ladi <laughs> uh, o'ziz qanaqa his qilsangiz shunaqa hop zulfiqor musoqov ustoz rejissor ergash karimov ajoyib aktyor ajoyib komik aktyor ali hamroyev o'zbek kinosida o'zini baribir pochrikini qoldira olgan va yengillik kirita olgan avtorlardan biri rashid malikov aktyor sifatida juda yaxshi rollari bo'lgan shu aktyor sifatida ko'proq man qabul qilganman ahad qayum eng boy rejissyor va eng uddaburon rejissyor malades ahad qayum va boshqa vaqt ramkalarida yashaydigan odam ahad qayum malades man har doim aytganman va har doim aytishda davom etaman flesh flesh shuhrat abbosov oxirgi manimcha o'zbek klassigi прям haqiqatdan klassiki bo'lgan odam edi joylari janatda bo'lsam yusuf roziqov afsuski biz yo'qotgan geniy ya'ni o'zbekistonda ishlab turib keyin baribir rossiyaga ketganlarda afsuski biz yo'qotgan geniy ayub shahobiddinov man har bir kinosini intizorlik bilan kutadigan rejissyorlarimdan biri o'zbek kinosini ma hurmat qilaman ijodlarini вот ayib akada borda shu narsa kinosi yuragingizga boradida mana telba sevinch даже o'sha anaqa ham parizoda yuragingizga yuragizga boradida у него есть вот это elyor esh eshmuhamedov mana atmosferani elyor akadek hech kim o'zbek kinosida chiqara olmagan mana kinoda nima muhim aktyorskiy ijromi syujetmi ssenariymi dialoglarmi deydigan bo'lsak atmosfera deb hisoblaymanda o'sha atmosfera chiqarish bo'yicha hech kim hech qachon energiyaga yetish olmagan to'g'ri balki faqat o'sha o'zlari yashagan atmosferani chiqargandirlar o'sha o'zlarini muhitlarini lekin зато прям o'sha yerga tiq'ib qo'y to'g'ri ma atmosferani berish hammaga ham emas deb hisoblayman masalan von karvay ha ha mana shunisi bilan borda ular ра nimaga sevardik biz uni hozir endi mayli to'g'ri to'g'ri chunki haqiqatdan o'sha serbiyani mahallasida yurgandek bo'lasizda город bo'lganini ko'rganmisiz nimani gorha ko'rganman man o'sha mahallada yashagandek o'zimni his qilganmanda ha rostdan yo'lqin to'ychiyev juda yaxshi kuchli ijodkor man hali kelajakda yana ham bizni ko'p qoyil qoldirishlariga lol qoldirishlariga ishonaman hali eng asosiy eng kuchli kinolari oldinda deb hisoblayman zo'r rahmat har bir ismni aytganimda yoniga rasmlarni qo'yib qo'yarsizlar kimga aytayotganimni umid hamdam haqida so'ramaysizmi do'stim mani qo'shib qo'ydim mayli aytdimku do'stim ha bo'ldi bo'ldi это была шутка endi sarvar aka masalan man hozir siz bilan gaplashayotganimda xuddi men ham mana syomkani boshlayotganimizda ssenariyni tekshiraman montajni tekshiraman там uh, rakurslarni tanlayman syomka qanaqa bo'lishini inobatga olganimizda man ham o'zimni kichkina rejissyor deb hisoblayman o'shanga siz bilan katta rejissyor bilan gaplashayotganimda <laughs> uh, so'raydigan narsalarim xuddiki ko'p uh, lekin hali hamma mani qiziqtirayotgan savollarni bergandek sezmayapmanda o'zim o'shanga endi keyingi safar chaqirmoqchiman <laughs> dubl va qilgani uh, lekin podkastimizni oxirida yana bitta abstraktni savol bor mm -hmm. o'zizdan mana olimlar kelishadi ularga bitta savol beramiz uh, ilm fan nima deb savol beramiz ular hamma o'zligicha qanaqa hisoblashsa shunaqa javob berishadi va bu masalan uh, odamlarga fan bu qanaqadir instrument yoki faqat o'sha unga faqat qiziqadigan odamlar uni ishlatadi degan uh, fikrdan uzoqlashgani yordam beradi ya'ni mm -hmm. fan rostdan ham nima Iı, va biza uchun nimani anglatishini tushunishga yordam beradi endi man sizga kino nima deb savol bermoqchiman kino har qanaqa san'at turlari kabi bo'lganidek bu bizani hayotimizni e, badiiy nikosi deyiladi ya'ni художественнынашей действительности san'atga nisbatan umumiy aytiladida kinoga nisbatan ham manimcha shuni aytsak bo'ladi chunki mana kinolarimiz buzilib ketdi kinolarimiz yomon bo'lib ketdi demaydiku deb aytishadiku noto'g'ri fikr chunki kinoga qarab odamlar buzilib ketdi degan noto'g'ri fikr odamlarga qarab kino buzilishi mumkin kino jamiyatda aksi siz qaysi jamiyatda yashayotganingizni jamiyatda qanaqa muammolar bo'layotganini ko'rsatadigan aks agar sizga mana shu jamiyatda olinayotgan filmlar yoqmayotgan bo'lsa значит bu simptom bu sabab emas mже <much>, jamiyatni o'zida qanaqadir o'zgarishlar qilish kerakdir zo'r и um, yana bitta savol buni o'rtasiga qo'yib qo'yamiz kinoni nima bilan tugatmoqchi edim lekin hozir bitta savol esimga kelib qoldi o'zimni uh, qiziqishim mana <laughs> o'tirgan <laughs> <laughs> bo'lishim kerak unuchun sizdan rejissyor sifatida fikringizni so'ramoqchiman mana man odamlarga aytaman anime degan janr bor Ma, ge, man odamlarga nimani tushuntiraman anime bu multfilmlar emas bu tasavvur qiling mana butunkinegrfda kinematograf har xil janrlar bor har bir janr ichida uh, yomon kinosi bor yaxshi kinosi bor anime bu xuddi shu kinematograf ichida juda uh -huh. si yeah, <laughs> ki, uh, uh, yam ko'p janrlar bor и ana shu janrlarni ichida yaxshisi bor yomoni bor hattoki badiiy buyuk asarlari ham bor animeni ichida mm -hmm. va hattoki pornografiyasi ham bor xuddi mm -hmm. просто chizilgan olam chizilgan kinematograf olami siz shu ta'riflash haqida nima deb o'ylaysiz avvalambor man nimaga bizada animega nisbatan oxirgi paytda bir qanaqadir negativlar paydo bo'lganini sal tushunmay qoldim shaxsan man animeni ko'rib katta bo'lgan avlodman chunki biza kichkinaligimizda o'zbekchada aka uka grimlari ertagi bo'lardi u toza anime aka uka grimlari shuni ko'rib hammamiz katta bo'lganmiz shu animeku mana ma shu noto'g'ri tushuncha ma to'g'ri aytyapsizno'g'ri bor borekana odamlarda anime deganda bilmayman pornoanimni tushunsa kerakdirda birinchi o'rinda multfilmlarni tushunishadi a pikachulani yoki anaqa haligi k pop sifat bo'lib ketgan animani tushunishadi yoki pornografiyani tushunishadi keyin masalan sailor selermu bo'lardi лунная призма hamma seriyasini ko'rganman o'ttizinchi kanaldan berardi boshqa hech narsa bo'lmasdi a har seriyasini sailor seer ko'rganman E, o'shanin uchun o'zi rostdan anime multiplikatsiyadan farqi bu qanaqadir kino bilan multfilmni o'rtasida chunki bunda чисто vizualni ko'rganingizda ancha kinoga yaqinroq bo'ladida chizilgan kino ha chizilgan ki, kino aktyorlarsiz sahnalarsiz shunchaki qo'lda qilingan kino unaqa juda katta fanat emasman animeni ну lekin mana midzakini deyarli hamma ishlarini ko'raman keyin endi to'g'ri bilaman велиiy anime seriallar borligini ko'rmagan bo'lsam ham o'sha masalan тетрадь смерти ni har doim maqtashadi zo'r deb атака титанов degani bor masalan o'shani ham maqtashadi man bilaman bular пряm kolosсальныy san'at asarlari ekanligini masalan smerti uh, смерти ani yovuzlik haqidagi bir falsafiy mushohadalar ekanligidan xabarim bor mayli bir vaqt topib xudo xohlasa ko'rarman lekin unaqa yuzaki yondashmanglar o'rtoqlar bu anime yomon narsa egan deb o'ylamanglar ko'ringlar oldin bilinglar nimaligini nе читал но осуждаю deydiku shunaqa bo'lishi kerak emasda oldin ko'ringlar rostdan har xil bo'ladi masalan toza romantik sevgi историяlari ham bor masalan ими т o'xshaganlar boshqalar так anani finish qilib ketish kerak hozir просta turib ketsak qoladi man kichkinaligimda videokassetam bo'lardida корабль призрак degan anime bo'lardi eski bir <laughs> manimcha oltmishnchi yillarni oxiri yetmishinchi yillarni boshida olingan yo'q to'xtaja fantastikaрче kamida saksoninchi yillarda olingandi kassetasi bo'lardida корабль призрак degan офигительный anime maoda ko'rmagan bo'lsanglar ko'ringlar orasida reklamasi bo'lardi ashulasi bo'lardi gek shuncha yil o'tdi haligacha esimda borda lekin u xorir edi u bitta qanaqadir napitka bo'lardi hamma ichaveradigan bo'lardi ichaversa o'lib qolib qilardi uni bitta kichkina bola bilib qolardi всеlenkiй zagovor bo'lardi qanaqadir katta robotlar chiqib kelib turib kau borku endi ular vобhe zo'r edida корабль призраки страшй таойчееп мужик bo'laredi korablni ichida munday turib olib gapirardi ko'rmagan bo'lsanglar ko'r yo'q hali ko'rmadimko'ringlar ko'ringlar eski klassika lekin akirani ko'rmaganmisiz yo'q u ham eski klassika o'sha paytlardag akira kurasavani no, ko'rganman sarror aka katta rahmat bu son juda yam muhim va special deb hisoblayman chunki mana olimlarni chaqiramiz fan haqida gaplashardikda asosan doktorlarni chaqirardik tibbiyot haqida gaplashardik siz yagona birinchi mehmonimizni aynan kino sohasini boshqa taraflama tushuntirib berib ochib bergan odam o'shanga kelganingiz uchun katta rahmat sizga ham rahmat layk bosishni поделиться qilishni va kommentariy yozishni unutmanglar ha siz bilan juda ham ko'p нарезкаlar bo'ladi shekilli rahmat sog' bo'linglar